родной, день тренажерный олавандай ният қилган бўлишингиз аниқ. Лекин мен сизга 7000 долларга Malibu кўрсатиб турсам, қанақа тушунасиз, акажон? Хуллас 2020-йилда ишлаб чиқарилган Malibu 2 1.5 турбинали бўлади. Полапон камера танадинглар. Полапон 7000 доллар бўладими? Ha, bunga 7000, 8000 bilan kelishsin. Xo'p. Mana unga 7000 o'zi bilan kelishib olib ketishsin. Olib ketishaversin. Xullas, akalar 7000 dollar puli bor ekanlar, biz ham aloqa chiqarsak, xolis endi Gentra. Sizlar xohlagan avtomobilni tushunasizlar. Hamma Equinox, Cobalt'lar, Gentra'lar mana. Assortiment hammasidan bor. Yoshing nechida? Yosh 14 da. 14 yosh. Akalar 9 yoshligidan bozorda yurgan mana shu bola. Har doimidek akalar homiyimiz tomonidan Habib energetiklaridan shopir akalarimiz yo'lda yurasizlar. Habib pechivrini tamiga xolisona baho berib ketasizlar. Halolligi haqida har doimidek mana bu joyda sertifikatlari bor do'stlar. Xo'p, orqalari premier qilib qo'yilgan. Azmo gapni ham qo'ysam, aka bo'ladigan narxini aytishingiz mumkin. 19000 tushib beramizmi? Siz aytib qo'ydingizmi 20 ming degani? Endi mayli, siz uchun 19000 aytinglar, ozmoz. Yana kelishamiz. Kelishamiz. Ana shunday. Nima bo'lgan? DTP bo'lgan joylari bormi? DTP hech qaytdi, DTP bo'lmaga. Kapot to'ldi, oldi. Kapot uchida minchicha. Oldi qismida, ha, ozincha kraskasi bor. Ichiga o'tmagan. Ko'rsatamiz, akalar. Xo'p, niyat qilganlar, akalar bitta-bitta laki o'zib ketasizlar. 94 ming kilometr yurgan material chexol do'stlar, ko'rayotganingizdek, 1.5 larida hammasida shunaqa chiqqan. Cruise control'lari ham ular ishlaydi. Baribir mana. Yettida ko'rik. Orqalari premier zapaskalar tushmagan, to'rtinchi bo'lon. Zapaskasi tushmagan. Mashina sastenasi tiniq holatda do'stlar. Gap yo'q. Mana. Xo'p. 1.5 turbina dvigatel benzinda yurgan. Mana, mashinani oldidan ham ko'rishingiz mumkin, tiniq holatda. Suyutilik o'tmagan. Yo'q, mana. Mana shu yerda o'zi nozeng solib qarasangiz, mana sochilgan joyi turibdi. Shu yerda kraskasi bor. Boshqa taraflari idealli holatda. 7 yoshdan 70 yoshgacha gitchi qurtlarni o'ldiradigan 100% original mahsulot. Qolaversa do'stlar, 25 yoshgacha bo'yingizni 5-7 santimetrgacha o'sib beradigan Uzmax mahsulot hisoblanadi do'stlar. Bular ikkalasi ham original mahsulot hisoblanadi. Xarid qilib olish uchun bemalol ekrandagi nomerlarga telefon qilib mutaxassislardan ma'lumot olishingiz mumkin. Avtoolam kanalidan ko'rdim desangiz do'stlar, 10% skidka hali ham amal qiladi. Bilasizlar, sizlarga yomon narsa tavsiya qilmayman. Xullas, 7000 puli bor akalarimiz aloqaga chiqaverasizlar. Epikka so'ragan tanishlagan videoni ko'rib qo'ying. Sizlarga olib qo'yilgan 4 yumshoq balon diskasi ham bor. 3-chi paysa full o'shanda buni 20 ming sotilgan. Davrida zo'ri bo'lgan. Hozir ham bu uzun narsasini yo'qotmagan holatda. Mana qarang. Mana kardinal chexol, oyog'i tagida ko'rik. Akvaprint, makvaprint degandek hamma monitorlari bor. Qancha yurdi mashina? 400 ming ravni yurdi. Motor qatovoy zo'r. 400 ming kilometr ravni yurdi. Xromni detallar, monitorlar akada. O'zimiz ham qayda beramiz, zo'r ekan holatda. Zo'r. O'zingiz qayda yuribsizlar? Ha. 2 yil bu. Deb to'lovon bir 20 yil oldingi mashina purishda ko'chqa savdo qiladi. Xullas, akalar aloqaga chiqsangiz, yana batafsil gaplashaverasizlar. Mashina yetdi mana, o'chadigini ham bordi mana. 7000 chuvan berasizlar? Chuvan beramiz. Bo'ldi. Mana yangi Delcor akkumulyator qo'yib qo'ydik. Delcor akkumulyator qo'ydik. DTP bo'lmagan-a bunga ham? DTP bo'lmagan, aytibdi endi 2007 ku. Motor zarasxati bormi yo'qmi? Yo'q. Rasxatlari yo'q. Yo'q, o'zimiz minib yuramiz-ku. Akalar, umuman motor patrullarida xarajati yo'q. Olasiz, minasiz bo'ldi. Bunga nech pul puli bor akalarimiz qo'ng'iroq qilishsin. Puli bormi? Siz menga 7000 yoki 7000 bo'pti, 7000 bilan kelishsin. Undan ozgina o'tib beramiz. Tushunib berasiz. Tushunib beramiz. Bo'ldi. Xullas, akalar bemalol aloqaga chiqaverasizlar va boshqa avtomobillar ham bor. Akalar, bu yerda Cobalt avtomashinasini bitta budjetli varianti bor edi. Shuni bitta ko'rib olinglar-chi. Okan bilmadilar hali. Okan mashinani sizga bitta topib qo'yilik. Nech pul dedingiz? 11950 ga berib yuboraman. Mana shunday 2023 yil. Kraskasi yo'q-ku buni. Top toza. Kraska toza. Gazi ham bor. 4-chi paketini propan gaz. Kanizni obunachilar pechimsiz. Hozir 23 aytyapsiz, o'g'il. 23 4-chi paysa avtomat. Tonirovka ruxsatlari ham bor. Tonirovka ruxsatnomalarigacha bor. Akalar, oho, 65 ming kilometr yurdi avtomashina, do'stlar. Mana salonlari. Yaxshi, monitorlarigacha qo'yib qo'yilgan. Ideal holatda. Nima deysizlar, akalar? Ko'rib olasizlarmi? 11950lik yana gaplashiladi. Oka bir nasiya savdosigachi? Nasiya savdo emas. Bank qilib beraylik mayli. Bank ham qilib beraverasiz. Nech pul puli bor akalarimizga? 3000 puli borga chiqadi. 3000 puli bo'lsa, akalar bank ham gaplashaveramiz deyapti. Xullas, akalar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqamingiz 91 759 50 02. Telegram ham shunda. Telegram raqamlari ham bor.
O'sha narsalar har doim 100 marotabadan qaytaramanda 07 ish qo'llariga tushuntirishingiz befoyda. Shunaqangi hobbisi bor insonlarga jo'natib qo'yasizlar. 2012-yil Azg'on birinchi qo'ldan hali ikkinchi qo'lga afarmalikni bo'lmadi avtomobil deyishyapti. Bir dona narigi kirilosida ozgincha joyda petno deyishyapti. Mana kirilodida, o'ta. Ha, narigi kirilodi, bak tomon. Mana bitta kirilodi. Qay ko'rsatib qo'ying o'sha yerni. Mana shu kirilo Azizbek ponni sip qo'yilgan, o'ka unaqangi shpakilovka, boshqa narsa yemagan. Sochilgan. Yo, prosta kraskasini ponni bo'ldi. Akila, detallar almashgan joylari yo'q. Avtomobilga bitta baho berib qo'ying, akila. Bo'tdi, go'zal holatda. Salonlar qarang, akila. Endi ko'pchilik Azizbek salafanni nima qilib bo'lsin, aka, xo'p. 189 000 km yuribdi avtomobil. Nimaga salafan? Endi ko'pchilik o'tiraveradi, akila, sizning nasi salmo bo'ladi shu. Yo, aylanma. Akila, u yangilik edi, salonligida emas gap. Benzindan, gazdan bo'lgan. Yana bitta ma'lumot, akila, avtomobilga hozirgacha umuman gaz o'rnamagan. Benzinda yurgan avtomobil do'stlar. Tiniq holatda. Puli ham yengil. Oldingi videoroligimizdagi nechta pulga sotildi, aka? 5500 yillikka sotdim. 5500 yillikka. A, buni do'stlar 4,5 ming dollar yana tushib beramiz deyshatdi. Gaplashamiz, a? Ha. 4,5 ming dollardan akila o'tib berishadi. Yo, bismillohir rahmonir rahim. Xo'p, 6 ejektor motor ko'rayotganingizdek, o'ngulari akila hamma yo'qlari but-butun, mana uspitillari ham akila ideal holatda turibdi. Benzinda bular nechta rasot qiladi, o'ta? Ejektor. 8-ta. 7-ta 8. Ha, hozir kun 8. Xo'p, bo'ladi. Xo'p. 4,5 ming dollar kami bor. Akala gaplashiladi. Kimga qiziq bo'lsa, egalarning telefon raqamlari ekranda chiqadi. Telefon raqamingiz 88 304 5500. Bagajdanni ham tushiraylo. A, hali olmadik-a, o'ke. Bagajdanni ham olaylo. 4,5 ming, tamam. Benzinda yurgan, akala umuman gaz o'rnamagan mana. Chirib turib, alginaqa joylari yo'q, akala zapaskalari ham turibdi. O'z selidorlarini ko'rasizlarmi? Pechat holatda. Xullas akala ishqovozlarga jo'natib qo'yasizlar. Gap yo'q. Obunachilar Hyundai Santa Fe'ni arzonni so'ragan tanishlarga jo'natib qo'yni. 2021-yil qancha yurdi dedingiz, aka? 83 ming. Xo'p, bo'ladi. 83 ming kilometr yurgan. Azmon 25,5 ming dollarga yana o'tib beraman deyapti. To'tta yangi yumshoq bo'lgan taqib bo'ldi va akala 22-23 diski ham taqib bo'lgan ko'rayotganingizdek. Yangi yil, yangi diskasidan taqilgan. Xo'p, kraskalari yo'q, aka, umuman. Kraskasi top-toza. Bo'ldi. Akala kraskasi top-toza. Xolos, endi generalizini ham gaplashib beraman, akala, bosaverasizlar. Avtomobil benzinda yurgan, aka, 2,5 ming eng puli deyapti. Santa Fe'ni arzonni so'rab yurgan tanishlarga jo'nating, akala, 83 ming kilometr yurgan. Malibu 2 bosarasizmi yoki akala shundan bosarasizmi? Qarang, pamyatniy sidinalargacha bor. Xo'p, oldini ochib qo'ydik. Ha, akala 22 dan knopkaning chiqishi boshlangan. Hozir joystiklik ko'rayotganingiz, rul patigriflari sidini istadi, sovutadi. Hamma yo'qlari bor do'stlar, ko'rayotganingizdek. Zo'r. Oke, top toza mashina. Ha, top toza, 7 tali. Bo'ldi, akala 7 ta mestalik. Ha, bir Santa Fe bo'lsa-chi, akala. Mana yana qaliydi. Bitta hayvon. Ha, mana endi tiyib qolish mumkin, ochmay qo'yaveramiz. Oke, bir 15 mingini bersa. Murosa qilib turaveramizmi, bir ikki o'zingiz bilan? Gentra Cobalt bo'lsa-chi? Olaveramiz, olamiz. Olib ham qolaverasiz. Ha, ha, olaveramiz. Akala mashinangizni olib qolib, ustidan ham bartergan so'ra degan insonlar mana bitta ko'rib olsangiz bo'laveradi. Yo, bismillohir rahmonir rahim. Akala 2,5 lik ko'rayotganingizdek, atmosferli motor, rasxoti 10 ta, 12 ta. 12 ta. Bo'ladi, 12 litr rasxot qiladi. Xo'p, obunachilar, Malibu XL so'ragan akalarimizga ham jo'natib qo'yinglar, mana qarangda. 23 mi? Ha, 20. Xo'p, bo'ladi. 2023-yil akala ko'rayotganingizdek, mashina tiniq holatda. Qancha yurdi, aka, bu? 30 ming yurgan, tonirovka ruxsati bor, 4 ta Michelin baloni bor. Ha, Michelin. Akala, Michelin yangi yumshoq balonlarni taqilgan. 30 ming kilometr yurdi. Buni pulichi? Buni pulini 27 ming kamaytirib beraman. Ana shundoq. 25,5 ming dollarga olasiz Santa Fe, olasiz 27 mingga XL akala. Tushirib beramiz buni. Kami bor. 29 ming yurdi, palasa udajnaniylar bor, do'stlar, ko'rayotganingizdek. Endi Malibu 2 ni XL ni so'ragan akalarimizga jo'natib qo'yaverasizlar. Mashina top-toza, bu ham benzinda do'stlar, bemalol. Endi benzindan ko'ngli chiqmaydigan insonlar o'rnasini propagandasizlar yoki Malibu'dagi akalarga shart emas do'stlar. Xo'p, dokumenti muammosi yo'q. Yo, muammosi. Libo dokumenti bo'ladi. Bo'ladi. Bo'ldi. Endi hamma narsa baribir boshqa narsa, akalar Santa Fe, shuni o'ringlar. Xo'p, yo, bismillohir rahmonir rahim. Xo'p, 2 litrli turbina dvigatel
Bularni ham rasxodni dalada bir 7 taga tushadi, aka. 7 litr rasxodga tushadi, do'stlar. Ma'qulmi? Akalar, xolosingni gaplashaverasizlar. Xolosingni bu yerda jentrani qulayro varianti ham bor. Buni yillikchi yoki? Qaysi? Jentra. Bizdan emas u. Sizdan emas, ha? Bu yoqda, bu yoqda. Tushun so'ki. Xullas. Akalar, Nexia 3-chi. Nexia 3 ham bor. Buni yillikchi 20 yil 36 ming yurgan. Mexanik, ha? Ha, mexanik. Xo'p bo'ladi. 36 ming kilometr yurdi. Nech pulga beramiz aka buni? Buni 9 mingga beramiz. 9 ming dollarga bitta ko'rib olsangiz bo'laveradi. Yurgani kamroq akalar. Salonlari ham tiniq holatda turibdi. Xo'p. Kimga qiziq bo'lsa, telefon raqamini ekranda chiqadi akalar, bemalol aloqaga chiqaverasiz. Telefon raqamingiz chi, aka? 90li. Xo'p. 750-0055. Bo'ldi, akalar, bemalol aloqaga chiqishingiz ham mumkin. Damas urgan akalarimiz uchun 2024-yil Damas avtomashinasi. Azizxon, 1.5 ming dollarlik navorot bor. O'zingiz diskka 4 yumshoq bo'lon. Salon palovlarida mayda chida xarajatlar, ukam, tayyor. Oladi va bir libo inson xarajat qiladi deyshatdi. Xarajat qilinmaydigani bor akalar. Shunki ham bo'lganmi? Shunkalari ham bo'lgan. Bo'lmi shunka? Dvoynoy. Akalar, salonlarni qarang-a. Tash mana bunaqa nima qilib ketadiganlarni qo'yib qo'yishibdi. Xo'p, ye polapon, qalaysan? İsmin nima? Davronbek. Davronbek, yo'q. Chexollarni qilib chiroyli qarab qo'yishgan. 7.5 ming bo'lmi yurgani? Nima deysiz? 7.5 ming? Ha, ha, o'zini yurgan halol o'sha. Xo'p bo'ladi, akalar. Xullas, mashina yap-yangi, o'zini yurganlarda. Operativni bo'lt-mo'lt hammalar qilingan. Pultlargacha bor ekan. Bajigar pulti ham bor mana. Zavod ham qiladi. Yurgizadiganmi? Ha, yurgizadigan. Pulchi aka? 9200 dollar tushib beraman. 9200 dollar akala kami bor, kelishiladi. Telefon raqamingiz 94lik. Hop. 159. Hop. 7761. Mayli, u bir so'ragan akalarimizga videoni adalisi ham qo'ying, akala ko'raversa. Egalar mana yoniga turishib qoldi. 2013-yil. 2013-yil. Akala luksus variant ekan. Propan gazlargacha. 12 ming. Bu narx akala bizga aytilmadi. Hozir men boshqatdan o'zim so'rab, kelishtirib nima qilib beraman. Propan nechtali bo'lon? 65 tali. 65 tali. Kraskasi? Top toza. Seriozniy. Tekshirib olishaveradi. Chiqib qolsa nima qilamiz? Agar 5 yo'q. Chiqib qolsa bizdan o'ka. Sizlardan. O'tib beramiz narxini. Akala, kraskasi yo'q deyilyapti. Agar chiqib qoladigan bo'lsa, narxidan yana o'tib berishadi. Polopon. Bozorga boshqacha narx. Bizga boshqacha narx. Bozorda 12 ming aytdim, ha? Xo'p. Siz umr yarmini qo'yaringiz, ustoz 500 so'm. Bo'ldi, 180 ming kilometr yurdi. Akala, Malibu 1 ikkinchi pasi luki yo'q varianti, do'stlar. Oltitalik mexanik korobka. Lekin Malibu 1 akala mana shu audio sistemasi juda ham zo'r ishlangan. Tanob qo'yish kerak. Bu tomonlar. Ustoz, lukini o'rniga diskka bo'lon qo'yib qo'ydi, yangi. Avtomat diskka. Ha, 3-chi pasi. Xo'p bo'ladi, akala. 3-chi pasi avtomat diskalarni taqib bo'ldi, xolosa. Akala, muammo yo'q. Xo'p, akala, 2 tur atmosferli motor, pakelini propan sinovka bo'lgan. Kraskasi top toza, xolosa. Bemalol любой ustunaga ko'rsatib tekshirib olsangiz bo'laveradi. Telefon raqamchi? 90li. Xo'p. 741 9500. Juda ko'p obunachilarimiz so'rashadi. Azizxon, Arlando avtomashinasidan ko'rsating deb. Marhamat. Akala, 2014-yil qancha yurdi dedingiz? 237 ming. Xo'p bo'ladi, akala, 237 ming kilometr yurgan bittasi bor. 13.5 ming dollar yana tushib beramiz deyshatdi, akala. Hozirgina gaplashiladi. Dominant pultlargacha o'rnatib qo'yilgan, do'stlar. U podnoshga qo'yilgan ekan-a? Ha, qo'yilgan. Akala, podnoshkalargacha qo'yib chiroyli qilib qo'yilgan. Vau, salon qarang, akala, polnisda aquaprint bo'lgan, 237 ming kilometr yurdi. Monitorlargacha o'rnatilgan, avtomat korobka, video registrator, akala, hamma yo'qlari bor, cruise kontrollargacha ishlaydi. Bo'ladimi? Akajon, menimcha o'sha Arlando so'rab yurgan akamiz videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, laykdan bitta tirsillatib ketasiz, brat. Xo'p. Toshkentda yurgan avtomobil ekan akalar, ko'rayotganingizdek. Gaz pazichi. Ovozim yetib bormadi menimcha. Gazlari bormi? Propan, ha. Propan gaz bor. Nechtali? 60 talim. 48 tali. 48 tali. Bismillahir rahmonir rahim. Akalar, 1.8 atmosferli motor, 4-chi pakelini propan o'rnatib bo'lgan, hidlari chiqmaydi deyapti. Motorni rasxodlari yo'qdi, xolos. Muammosi yo'q. Bozorni nechta so'radi? 14 ming, ozgina o'tib beramiz. Hali so'rashmadi. Ya, 13.5 ming dedik. Unisini qo'ying narxini. Xo'p. A shunaqada obunachilar ko'chaga shunaqa narx aytiladi. Oke, men arzonroq ayting dedim. Bo'ldi, 13.5 ming yana savdolashamiz deyapti. Aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Telefon raqam 97 ling. Xo'p. 178 500. Bo'ldi, akalar, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Ozmoz narsa savdosi bo'lsa-chi? Yo, faqat naqdga. Faqat naqdga.